pilla bir oyda eng tez tayyor bo'ladigan daromadli mahsulot bir gektar tujzordan uch ming dollarlik xom ipak olinadi uni mato qilsa to'qqiz ming dollar bo'ladi bir gektardan bu juda katta daromadli mahsulot lekin o'nta salohiyati yuqori tuman pillani ko'paytirish bo'yicha loyiha qilmayapti desak bu to'g'ri bo'ladi ipak tolasi pulmi yo'qmi agar uni mahsulot mato qilib biyim qilsak pulmi yo'qmi vetnamna borib o'rganib keldi odamlar to'g'rimi xuddi shunday manda ham pilla boshlig'im keyin klasterim hammasi borib keldi birga borib o'rganib keldi o'n uch marta hosil olar kan bir yilda o'n uch marta o'n uch marta a biz endi to'rt marta olyapmiz bu qo'shimcha daromadmi yo'qmi qo'shimcha daromad ishchi joymi bu yo'qmi nima sharoitimiz yo'q hozir bir paytlari pulimiz yo'q edi hozir hamma narsa borku samarqandda ota bobomiz pilla bilan shug'ullangan lekin tut qolmadi bir paytlari o'tin yo'q edi hamma yerga tutni yoqib yubordik endi yangidan kashf etib bu daromadli sohaga aylantirishimiz kerak hamma viloyat viloyat hokimlari bu ishlarni tezroq qilsa ikki million aholining band qiladi hozir bir million olti yuz million dollar qo'shimcha eksport qiladi hozir yuz million eksport qilyapmiz mana qancha imkoniyatimiz bor